Bitta tanishim bilan gaplashib o'tirsak, o'g'li kelib turib, "Dada, ayam urdi" deyapti. Keyin, "Nima sababdan o'g'lim?" deyapti. Sabab? Sabab quyosh chiqqanicha nima bo'ldi? Qanaqa sabab bo'ladi yana bu? 40 plus ayollardan so'raylar-da, 40 plusmi? Bolangiz urishingiz uchun qanaqa sabab bo'lish kerak desa. Menimcha bir 8 dan 8 gacha sababsiz ham ursa bo'laversa kerak. Kunduzgimi, kechgimi? Farqi yo'q. Xuddi shunaqa bu sabab qasamdan so'ralishni boshladi. Men Rossiyada bo'lgancha ayam bilan bir babi tapichkasi bu yoqqacha yetib kelmaydi deb turib hazillashmayman. Aya bir rus kelin olib boraymi deb men hech kim yozmay qo'yadi. Lekin ayani oldida shunaqa odam bor, tapichkasi yetib kelmagani bilan. Boshqa gallatgan chegarasida tursangiz ham to'shni tanishi bo'ladigan odam bor. Bu dadada deb 4000 kishilik bozor ichida yurganingizda betiga, "Ye, do'stim o'g'li-yu. Tasodif qilib ko'rishib qolganimiz. Tasodif bas aka, birinchi haftada 3-marta ko'rishib qolyapsiz bilan." Hozir o'tirib tur, dadam bilan gaplashay. "Oshna, mana men o'g'lingizni ko'rib oldim bozorda ichida" dedi. Oyog'i nimada, qo'li nimada, qarani. Bo'ldi, shu o'zi yetib keldi shu o'zi. Bitta tanishim